Mana sigir bozorida boshlab oldik, Xo'jaobod mol bozoridan. Bu sigirimiz bolasi yo'q. Hozir 9,5 million bozor pul beryapti shved, toza shvedlardan. Nechinchi bolasi ekan bilmadik. Ikkinchisi. Qonidagi 1,5 million yuman qonidagi 9,5 million bozor pul beryapti. Suti qancha aka buni? 10 litr suti bor. Hozir beryapti. 8 litrga beraman. 2 oylik yuman. 9,5 million savdosi bo'lyapti. Berishgan yo'q. Ikkinchi bolasi deyishdi, o'zi bilmasa ekan. Ikkinchisi bolasi tuqqanmi? Ikkita tuqqan. 2 million bering. 2 million bo'g'atildi. 9,5 million bozor pul beryapti hozir. Sotdim, olib ketadi. Nech pul bo'ldi bu? 10,5 million. Ikkinchisini tuqqan. Necha oylik? 5 oylik. 5 oylik bo'g'osi. Ikkinchisini tuqqan. 6,5 million bo'pti bu. Mana u. Birinchi bu qochmayapti, qiyman deyapti. 9,5 million savdosi bo'lyapti. 10 litr suti bor. 8 litrga berib uramiz ishdi. Shved toza, ikkinchisini tug'adi. Orqada tomondan ko'rinishi mana. Yaxshisiz. Bo'yi ham shu 1.35 atog'da chiqadi. Qiziqqanlar nomlarini so'raymiz. Bersiz aytib o'tamiz, o'rsam yo'q. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid Ullayev. Bugungi videomiz Andijon viloyati Xo'jaobod tumani mol bozoridan. Bu videomizda sigir, bog'ozlar narxlari bo'ladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boring. Video olsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni batafsil chaqirishlarini so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lib qo'ysangiz, sizlarga doim videolarimiz bo'lib turadi. Bugun hafta kuniga shanba, sanamiz 20 noyabr 2021 yil, qanoq sayni davomini boshladik. Navbatdagi sigirimiz, hozir savdo shuni qiziyapti, shved sigirlardan. Bolasi 10 yoshdan ekanda. Bolasi nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. 10 yosh. Donde bolasi 3-chi bolasi, xunaja. Suti qancha buni? Suti qancha? 10 ta. Bu o'tgan safar chiqqan mol bo'lyapti. Bu hozir ham 5 ming. 13 million 800 ming hozir bozor pul beryapti, sotilgan yo'q. 13 million 800 so'm turga yaqinroq bozor pul beryapti. Suti 10 litr deyildi. Menimcha o'tgan bozor shunda chiqqan edi bu. Bu ham shu 1.35 dan oshiq chiqadi. Bolasi xunaja. 13 million 800 ming hozir bozor pul beryapti, sotilgan yo'q. Mana hozir ham savdosi bo'lyapti, sotilgan yo'q. Navbatdagi sigirimiz oshun savdosi qizyapti, 15k 100 ming. Kam savdosi bo'lyapti hozir, nolni oshirib berilgan ekan. Bolasi novoz, birinchi bolasi. Yuragini so'raymiz, bo'yi ham shu 1.40 atog'da chiqadigan katta mollardan. O'zimizni mesni ya sigirim. Mesni sigiri. Suti qancha buni? 10 ta. 10 ta. Kuragi 2 ta. Ha? Kuragi 2 ta, suti 10 ta. 15 million qancha ham bergan? 15 million 400. 400 ga ham savdosi bo'lgan. Hozir 100 ga 15 berilyapti unga. Mana orqa tomondan ko'rinishi sifati zo'r. Suti 10 litr deyildi. Bo'l. Xonobodga salom. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Shunaqa. Hozir savdosi bo'lyapti buni. 10 litr deyildi. Ular katta-katta, lekin 10 litrga. Shamiroq turibdi. Bolani ovoz. Bu nechta pul bordi? 10,5. Navbatdagi sigirimiz, bu ham bolalardan 10,5 million bozor pul beryapti. Bolasi xunajin ekanda. Ikkinchimi, uchinchimi? Ikkinchisi. Ikkinchisi, yonida bolasi ikkinchisi, bolasi xunajin. Sutichi. Suti 6 ta. Kuragi 6 ta, kuragi. Ha? Ha, kuragi. Uni ham yubirmadiz-a? Uni ham sotilgan yo'q. Shaytilni boshida adashmagan bo'lsak. Xunajin bolasi, ikkinchi bolasi, kuragi 6 ta, kuragi suti ham 6 ta. Bu ham shu 1.35 dan oshiq chiqadigan sigir. O'n yarim dedizlar hozir. Hozir berishyapti. Hozir berishyapti 10,5. Undan oshgan yo'q. Undan oshgan yo'q. Mana 10,5 million bozor pul beryapti. Navbatdagi sigirimiz bolasi novoz, 3-chi bolasi, 10 litr. Bu ham shu 1.30-1.35 atog'da chiqadigan sigir. O'zimizni mesni sigirga o'xshayapti. Hozir savdosi qiziyapti shuni. 13 million 200 ming. Bozor pul beryapti, sotilgan yo'q.
13200 ming. Bolani ovoz 3-chi bolasi. Yuragi ham 8 ta bo'lsa kerak. Sutlari ham katta-katta 10 litr sut keldi deyilyapti. Shunaqa 10 litr deyilyapti, endi bilmadik. Navbatdagi sigirimiz 16 million bo'lib aytildi. Bolasi Xunajin. 3-chi bolasimi, 4-chimi bu? 5-chisi. 5-chisi bosmagan ekanmiz. Bosgan ekan bir. Bir bosgan. Usti qancha buni? 10 ta. 10 ta bir urasizlar. 10 litrga sotiladi. 5-chi bolasi chi bir bosgan. Bozor qancha berdi? 12 berdi. 12 millionga do'st savdosi bo'lyapti. Sotilgan ekanmiz, shuning usti. O'xshayapti 10 litrga. Mana. Bu yashi bir quruq atrofda chiqadi. Bu mesniki sigir. Mesniki sigirmi? O'zimizning mesniki sigirlardan. Jichcha ochib turibsiz olardim mana. 12 million so'm savdosi bo'lyapti. Hozir sotilgan ayo bola xonajon 5-chi bolasi chi bir bosgan suti 10 litr. Bo'yi katta lekin sigir uzunligi uzun. Navbatdagi sigirimiz katta sigirlar endi bu ham 16 million. 16 million bo'lib aytildi. Bu ham bir qurug'dan kam emas, oshib bir qurug'dan. 16 million bo'lib aytildi. Nechinchi bolasi yondagi? 2-chi. Navbatmi? Unacha. Sutchi. Suti 8 ta bor, yo. 8 ta berilaveradi. Yuragi ham olibdi ekanda. Yuragi olibdi ekanda. Ha. Qonida yo'q-a buni? Bir oylik. Nech pulga bermadilar? 13,5 ga. Bermadilar. Hamma ma'lumotlar aytildi, ko'rsatib qo'ysak bo'ldi. Bola xonajon, o'zi mol katta mol. 13,5 millionga do'st savdosi bo'lgan, sotilgan yo'q. Yuragi 6 yurak, suti ham aytildi. Orqa tomondan ko'rinishi katta mol. 13,5 million savdosi bo'lyapti, sotilgan. Nol 38 21 21 Neçe de bilin? 95 de bilin. Üyde yok mu satılar? Yok üyde. Yine bu? Eşi kaydı? Dostluydu. Savaydı. Savaydı. Kızıkkırla yine bu ordu ile yaptı. Dekoncili ya. Dekoncili. Dekoncili yine bu. Azgı nomor gelip kaç kursla. Yine bu ordu ile yaptı. Molla satılırlar. Nabat'ta gelse girmiş. Şu sigir de olsa da olsa. Kızı yaptı. Töroli bu kazan mı bu? Töroli bu kazak. Yonde bu lazım. Onu açın. Yonde balası 3-chimi, 2-chimi? 3-chisi. Yonde balası 3-chi, to'rolik bo'g'oz, bu ham 135 atoq chiqadi. 10 million 400 ming hozir bozor pul beryapti, sotilgan yo'q. Suti qancha ekan buni? Suti 7 litr. Hozir beryapti-a? Hozir beryapti. Hozir 7 litrga savdosi sut beryapti, bolasi ham dadil ekan. Qonida to'roy aniqmi? To'roy aniq. To'roylik aniq. Kurak 8 ta. 8 ta. 8 ta. 7 litr suti bor, yuragi 8 ta, to'roqli bo'g'oz, 10 million 400 ming. Hozir savdosi shuni qiziyapti. Mana ko'rinib turibdi, yaxshiroq bunday qilsa ko'rinar. Yo'ladi. Mos-mos. Shuni aytgan bo'lishi mumkin. Tayyor sigirimiz 11 million bo'lib aytildi, bolasi xonajon. O'zimiz shvedlarga chatishgan variantlardan. Nechinchi bolasi aka bu? 2-chisi. 2-chisi. Suti. Suti 6 litr aka. 6 litr hozir beryapti. 6 litr suti bor. 2-chi bolasi yuragi ham olibdi ekanda. 9 million dedi, bozor 9 million beryapti. 9 million bozor pul beryapti, sotilgan yo'q. Ma'lumotlar hamma yo'qotildi. Qo'yilmagan bu. Yanasi. 1.5 oy bo'lgan. 1.5 oylik bo'lgan. Qochib qolgan bo'lishi ham mumkin ekan mana. Bo'yi ham shu 135 atoqda chiqadigan mol. 9 million hozir bozor pul beryapti, sotilgan bolasi xonajon, 2-chi bolasi yuragi 6 yurak suti aytildi, ma'lumotlar aytildi. 91lik 287 01 44. Yana qoch qo'shlar, sotil kelsa uyda yana bor? Uyda bor. Dehqonchi tirishlik. Dehqonchilik. Navbatdagi sigirimiz 8,5 million bo'lib aytilyapti, bolasi xonajon, o'zimizning mesniy sigirlardan. 2-chimi, 3-chimi yonda bolasi? 2-chi. Yuragi 6 yurak. Yuragi 6 kurak ekan. Sutchi buni? Suti 3 litr. 3 litr suti bor. Yondi bolasi 2-chisi. Xonajon yuragi ham. Borish ko'rishgan. Anaqasi bo'ladi ekan. 6 kurak ekan. Yuragi 6 kurak ekan ko'rindi. Bo'yi ham shu 130 atrofida chiqadi. Nech pulga bermadingiz?
6.5 milyon. Savdosi bo'lgan, sotilgan yo'q. Orqasini otib yura olaylik. Ana sigirimiz sotilganlar qatorida ko'rasizlar. Naraga ushlab turishgan. Qanday mana ko'rib olaychi? Shunaqa. Bolasini yaxshilab ko'rsatib qo'y. Ozgina tortalasizmi? Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Navbatdagi sigirimiz 6.5 million bo'xotilyapti. Bolasi xonajim. Xonajim. Birinchi bolasi. Bola xonajim, birinchi bolasi. Suti qancha ekan buni? Suti 2 litr. 2 litr, ha? Hozir 4 million 700 bermayapsiz. 4 million 700 mingga to'g'ri savdosi bo'lyapti buni. Sotilgan yo'q. 6.5 million bo'xotildi. 2 litr suti bor. Bola xonajim, bo'yi ham 1.20. Ish 1.20 yaqinroq chiqadigan bo'yi. Kichkina ekan bo'yi. Bolasi xonajim. Mana mana ko'rinishi. Navbatdagi sigirimiz 9 million bo'xotilyapti. Bola xonajim bu ham. Bu ham shu 1.25 1.30 chiqargan sigir. Nechinchi bolasi? 3-chi. Kurak 8 ta. Sutchi. Suti 5 litr. 5 litr. 8 million bersin. 8 qilyapti, 9 deyapti bizga. 9 million bo'xotilyapti. 8 millionga do'r savdosi bo'lgan. Sotilgan nechta pul bo'ldi? 54. Xonajim bu 54 ga sotilibdi. Nechta pul dedi? 54. 54. Yaxshimi? Mana mana shu sigirimiz 8 millionga do'r savdosi bo'lgan, sotilgan yo'q. Hozirgi xonajimdan ozgina qimmatroq xolos. Bu ikkita. Endi yoshi ozgina kattaroq bu. Suni qancha dedingiz? 5 litr. 5 litr. Beraveraman 5 ta. Ustalar katta katta ekan, bolasi ham zo'r ekan. 8 millionga do'r savdosi bo'lyapti, sotilgan yo'q. Mana endi bo'g'ozlarni boshlab oldik. Bu bo'g'ozimiz Qirg'izistondan kelgan bo'g'oz. Uni 2.5 bo'g'otyaptilar. 7 oylik bo'g'oz. Birinchisini tug'adi. Kuragi 2 ta. Kuragi 2 ta, birinchisini tug'adi. Ustalar ham yaxshi, katta katta. Bo'yi ham 1.35, 1.35 oshiroq chiqadi-yon. 7 oylik bo'g'oz. Sen ozgina tiqqin, molbozor. Bu tomondan ko'rinishi yelinlar ham. Semiz ekanda chandir kattaga o'xshab ko'rinyapti yana. Buni 2.5 bo'xotildi. 5 million bermadi ekan. 11. 11 millionga do'r savdosi bo'lgan, sotilgan yo'q. Oq qulaq, oltin shu g'ashi. Qirg'izistondan kelgan. Mollarda shveti. Hamma joyida. Chandirlar yana solishni boshlashdi qancha? 99li 644 63 90 4ga aloqachi qo'yasizlar yana boram bunda yana bormi bor bor eshik qayda paxta otdi dehqoncha tirishi tirishi doim bo'ladida doim bo'ladi aloqachi qo'yasizlar hamma ma'lumotlar aytildi qiziqqanlar yana aloqachi qo'yasizlar doim bo'ladi deyildi yaxshilab ko'rsatib qo'ysam bo'ldi yaxshi mol bu navbatdagi bo'g'ozimiz 13 million bo'xotilyapti oq turshi oq quloq birinchi bolasi tursa kuragi ikkita ekan terkura kechroq qochganda necha oylik bo'g'oz yaqinmi yaqin bo'g'ozlardan ekan o'tamiz orqasiga mana 13 million bo'g'otildi kuragi to'rt kurak birinchisini tug'adi chandir solish boshladi ancha yerni sotib qolibdi bu ham shu 1.35 atrofida chiqadigan bo'g'oz tutalari ham katta katta o'n uch million bo'g'otildi hozir bilamiz nechi million kirdi dedingiz o'n a o'n million o'n millionga do'r savdosi bo'lgan buni sotilgani yo'q joyda birinchisini tug'adi navbatdagi bo'g'ozlarimiz 13 milliondan ha ikkalasi 13 milliondan bo'g'otildi ikkalasi ham Qirg'izistondan kelgan nechinchisini tug'adi aka buni ikkinchimi uchinchisidan kuragi ham sakkiztadan oltidan uchinchi nechi puldan bermadingiz aka buni qora 10 million shvetini 11 millionga do'r savdosi bo'lgan sotilgani yo'q uchinchisidan bittasi ikkalasi ham uchinchisidan deyildi
Zohid.uz. Zohid.uz. Bular kechiroq ekan, yaqinmas ekan. Nima bo'zardikan? Ular 8 oylik emas bular. 8 oy bo'lgan. 8 oydan bo'lgan, ikkalasi ham. 8 oylik bo'g'ozlar. Meni bo'zardikan o'g'li qilyapti. Mana, qorasini ko'rinishi yaxshilab ko'rinib o'tamandan. Qorani 10 million, narigisini 11 millionga da savdosi bo'lgan. Bo'yi 1.35 dan past emas, 1.35 dan chiqadigan. Qirg'izistondan kelgan. 3-chi sinf o'qiyotgan mollar. Ha, yozaring. Navbatdagi molimiz 15 million bo'g'atlayapti. Qisir gumonligini bo'g'ozlik gumonda 1-2 oy gumon, ha? 75 dan. 1-2 oylik gumoni bor bu. Tug'magan xonajon, shved xonajonlardan bo'yi ham 1.50 tolda chiqadi. Kuragi nechta ekan buni? Ko'rmadingizmi? 4 ta. Kuragi 4 kurak. Kuragi 4 kurak. Tug'magan. Bo'ldi ola. Qisir ekan. Anomas ekan. 15 million bo'g'otildi. Savdosi bo'lmayapti. Qo'shimcha olaman. Mana shundan olaymiz, sotiroq ekan. Mayli. Mana mana shu molimiz. Bo'yi 1.50 tog'da chiqadi, katta mol. Umuman hech kim bermadimi bozor? Bir so'm bermadimi? So'rashyapti. Nech pul? Ha, so'rab ketishyaptimi? So'rab ketishyapti. Navbatdagi bo'g'ozimiz endi kichkina bo'g'ozlardan. Xonajon. Birinchisini tug'adi, 7 million bo'g'otildi. Kuragi bor ekan. Kuragi ham yo'q shekillari bilan. Necha oylik bo'g'oz bu? Aniq ekan, to'g'ri tekshirildi. To'rt oylik aniq bo'g'oz deyildi. 7 million bo'g'o. Bo'yi ham shu 1.20 ga, 1.20 atrofida chiqadigan. Bunoji. Nech million bermadingiz? 61 ga. 6 million 100. Mana oladi. 6 million 100 mingga do'st savdosi bo'lgan. Mana bunoji mana sotilgan yo'q. Otmish bir bozor beribdi, buni sotilgan yo'q. Kurak yo'q, bir ham yosh atrofida o'tgan yoshi ham. Yelkali xonajon ekan. Ana endi ko'rayapsizmi? Otmish bir beryapti mashinaga bozor.